İslamdagi keng qo'rsaqlik va afuchanlikning foydasi. Kishilik hayotda bir qism kishilar sizga zarar berib qoladi. Yaqin kishilaringiz sizni tashlaydi. Yaxshi ko'radigan kishilaringiz sizga ahonat qiladi. Siz yaxshilik qilgan kishilar sizni haqoratlashi mumkin. Siz yaxshi deb biladigan kishilar sizga bo'hton qilishi mumkin. Bundaq holatlarda bak qayg'urib, ishingizga elib ketmang. Kishilik hayot degan shu. Bilingki, bu g'am qayg'ular balki sizga Alloh iroda qilgan bir xil yaxshilik bo'lib, gunohlaringizdan poklanib, nurg'unlagan yaxshiliklari birleshi mumkin. Abu Bakr roziyallohu anhuning yaqinlari u yaxshilik qilgan kishilar qizi Oysha roziyallohu anhuga tövbat qilganda, Abu Bakr roziyallohu anhuning qalbi qattiq siqilgan. Lekin u hammani afv qilgan. Ularga yaxshilik qilishni davomlashtirgan. U sahi qalbi sog'lom bo'lg'achqa hammani kechira olgan. Chunki Abu Bakr roziyallohu anhu agar ularni afv qilsa, lazzatlik uxlay oladiganligini, baxtlik yashay oladiganligini obdan biladi. Shunlashqa boshqalarni afv qiling. Sizga ahonat qilganlarga, xiyonat qilganlarga nasihat qiling, duo qiling. Bu xildagi dilingizni g'ash qiladigan ishlarni unutib keting. G'am qilib yurmang. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam atrofidagi kishilar va mushriklarning til haqorati, masxiralari, ahonatlari, din dushmanlarining Alloh yo'lidan to'sishlari sababli qalbi siqilib, g'amga patganda Alloh tuvandagi oyatni tushirgan. Ey Muhammad alayhisalom, mushriklarning sana aytgan ahonatlik so'zlarining qalbingni haqiqatan azoblaydiganligini bilamiz. Parvardigoringni maqtab, tasbih etgin, sajda qilgin. Ajiling to'shqicha Robbingga ibodat qilgin degan. Undaqda g'am, qayg'u, andishlardan qutulishning yo'li nima? Buning yo'li Allohni maqtab, tasbih aytish, sajda qilishdir. Agar qalbingizdagi g'am, andishini, tashvishlarni tugatmoqchi bo'lsangiz, Allohga hamd ayting. Allohni ko'p zikr qiling. Sajda qiling. Tahorat elib 2 rakat namoz o'qishga, yerga beshingizni qo'yib sajda qilishga oldiring. G'amlaringizni Allohga shikoyat qiling. Allohga duo qiling. Allohdan g'amlaringizni ko'tarib o'tishini, Allohdan g'amlaringizni ko'tarib o'tishini tilang. Allohga yolvuring. Yuqorqida qila olsangiz, bilingki, barliq g'am andishlaringiz tugaydi. Qalbingizdagi siqilish, xafalıqlar Allohning izi bilan yo'qaydi. Allohni maqtab, tasbih ayting, sajda qiling, g'am qilib yurmang.